Keyingi kunlarda ob-havoning keskin sovishi tabiiy ravishda elektr energiyasiga bo'lgan ehtiyojning ortib ketishiga olib keldi. Aynan aholini energiya resurslari bilan uzluksiz ta'minlash muammolari bilan bog'liq masalalar bugun dolzarb kasb etmoqda. Respublikamizda keyingi yillarda kuzatilayotgan urbanizatsiyaning jadal sur'atlar bilan o'sib borishi, xalqning turmush sharoiti yaxshilanishi, aholi tomonidan energiya resurslari iste'molining 2.5 barobariga oshishiga olib keldi. Shu bilan birga shahar va qishloqlar infra tuzilmalarini rivojlantirish har doim ham ushbu jarayonlar bilan hamqadam bo'la olmaydi. Bu esa kuz-qish davrida tabiiy resurslar tanqisligini keltirib chiqaradi. Raqamlarga murojaat qiladigan bo'lsak, Namangan viloyatida aholi soni keyingi yillarda o'sib borishi hisobiga iste'molchilar soni ham ortib bormoqda. Bugungi kunda 28716 ta ulgurji iste'molchi va 595528 nafar aholi iste'molchilarga elektr energiyasi yetkazib berilmoqda. Biroq qishli qirovli kunlarda aholi iste'molchilarning odatdagi ehtiyoji keskin oshib ketdi. Natijada tarmoqlarda uzilishlar va tanqislik yuzaga kelmoqda. Shu bois elektr energiyasi ta'minotida uzilishlar va tanqisliklarning oldini olish bo'yicha muayyan choralar ko'rilmoqda. Respublikamiz iste'molchilariga bugungi kunda yetkazib berilayotgan elektr energiyasi asosan issiqlik stansiyalari tomonidan ishlab chiqariladi. Issiqlik stansiyalariga o'z navbatida yoqilg'i energiya resurslari katta miqdorda talab etiladi. Bugungi kunda ob-havoning keskin sovishi hisobiga energiya resurslarini zaxirasini yaratishda muammolar, qolaversa gaz bosimini pasayish hisobiga ham elektr energiyasida tanqisliklar kuzatib kelinmoqda. Iste'molchilar tomonidan ham olinayotgan iste'molni 2-2.5 barobarga oshib ketish holatlari kuzatilyapti. Bu esa o'z navbatida elektr qurilmalarda shikastlanishlarni ham sodir bo'lishiga olib kelmoqda. Kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish uchun bir qator ishlar amalga oshirildi. Jumladan 2100 kilometrdan ortiqroq elektr uzatish tarmoqlari 755 ta transformator punktlarida mukammal ta'mirlash ishlari amalga oshirildi. 2021-2022 yillar davomida umumiy 1.5 kilometrdan ortiqroq elektr uzatish tarmoqlari yangidan qurilgan bo'lsa, 400 dan ortiq yangi quvvatdagi transformator punktlari ishga tushirildi. Elektr ta'minotida haqiqatda uzilishlar sodir bo'lmoqda. Jamiyatimiz tomonidan ushbu holatlarni oldini olish uchun 77 ta tezkor chiqish brigadalari tashkil etilgan. Ular zarur avtotransport vositalari, zarur materiallar va ehtiyot qismlar bilan to'liq ta'minlab berilgan. Ular tomonidan sodir bo'layotgan qurilmalardagi shikastlanishlar zudlik bilan bartaraf etilib, iste'molchilarga sifatli elektr energiyasini yetkazib berish tashkil etilmoqda. Bundan tashqari, aholi iste'molchilar tomonidan berilayotgan murojaatlarni o'z vaqtida qabul qilish maqsadida jamiyatimizda call markaz tashkil qilingan. Ushbu call markazga 27 ta operator xodimlar biriktirib berilgan. Kelib tushayotgan umumiy murojaatlar qabul qilinib, hududlar kesimida tashkil etilgan tezkor chiqish brigadalariga yetkazib berilmoqda hamda brigadalar tomonidan obyektlarga chiqqan holatda iste'molchilarni elektr ta'minotidagi shikastlanishlar bartaraf etilib, elektr energiyasi qayta tiklab berilmoqda. Viloyatimizda har bir tumanda bugungi kunda kuz-qish shtablari tashkil etilgan bo'lib, ana shu kuz-qish shtablariga elektr yo'nalishi bo'yicha kelayotgan murojaatlarni qabul qilish uchun alohida xodimlar biriktirilgan. Bundan tashqari viloyatimizda har bir tuman elektr ta'minoti korxonalarining rahbar xodimlaridan iborat 24 soatlik navbatchilik tashkil etilgan bo'lib, ushbu rahbar xodimlar tomonidan ham kelib tushayotgan murojaatlarni o'z vaqtida bartaraf etish choralari ko'rib kelinmoqda. Namangan viloyatiga berilgan quvvat bor. Shu quvvat hozir oniy bizda 630 megavatt bo'lsa, agar biz berilgan quvvatni 630 megavattdan oshirib yuboradigan bo'lsak, ishlab chiqarilayotgan elektr energiya bilan iste'mol qilinayotgan elektr energiyaning quvvatini o'rtasida katta tafovut bo'lib ko'tarilib ketadigan bo'lsa, bizi elektr energiya ishlab chiqaradigan generatorlarimiz, zavodlarimiz desa bo'ladi, bularda o'ta yuklama ortib ketadi. O'ta yuklama ortib ketish hisobiga u bizi katta generatorlarimizda shikast yetib qoladi. O'shaning uchun kirib kelayotgan oqim energiyasi bilan iste'mol qilinayotgan oqim energiyasini o'rtasida bir xillik bo'lishligi uchun hozirchalikka shu bizni rejamimiz, grafikimiz bilan o'sha kerakli tarmoqlarni o'chirib turamiz. Lekin bu o'chirib qo'yganimiz bu 4 soat, 5 soat emas.
bir soatda aylantirib, qaysidir hududni yoqamiz, qaysidir hududni o'chirib, bizga berilayotgan limitga mutanosibligini to'g'rilab olib boriladi. Bizga 630 megavatt bizga reja qilib berilgan bo'lsa, biz hozir 650 megavatt energiya ishlab turibmiz, 20 megavatt sal oshiqroqda turibmiz. Endi hozir oniy holatda shunaqa. Doimiy pechlarimiz nazorat qilib borishadi. Filialda 24 soatlik ish jadvali asosida faoliyat yuritilyapti. Kol markazga har kuni iste'molchilardan murojaatlar kelib tushmoqda. Sodir bo'lgan avariyalar va uzilishlarni bartaraf etish uchun maxsus brigadalar mutaxassislari tezkor tadbirlar tashkil etib, sodir bo'lgan avariyalarni joyida bartaraf etishmoqda. Masalan, Namangan shahar yangi qurilish mahallasidagi transformatorda yuz bergan avariya haqida aholidan tushgan murojaat asosida muammo bartaraf etilmoqda. Bizda yangi qurilish to'g'ri 18-30 tarmoqdan uzilganda svetimiz. Hech kas yetgan holda. Shuning uchun yo yaxshi bugun mana xodimlar kelib, svetimizni bartaraf qilib berishdi. Namangan shahar markaz elektr tarmoqlari tasarrufida bo'lgan TP355 630 kV bo'lgan transformator hozir shikastlangan. Tezkor brigada xodimlari hozir keldik. Ish tashkil qilib, transformatorni 0.4 kV tomondagi chiqish yuklama ortishi natijasida bo'sh kabel yonib ketgan, shuni bartaraf qilish choralari ko'rilmoqda. Transformator tekshirildi, holati me'yorida. Yangi kabel olib kelindi hozir. Markaz ETK tomonidan yangi kabel montaj qilish ishlari boshlandi. Tez orada hozir ta'minotni tiklaymiz. Muqobil energiya manbalaridan foydalanishga qaratilayotgan e'tiborning mohiyatida ham energiya resurslari iste'molini kamaytirish vazifasi yotadi. Bu boradagi ishlarni hududiy elektr tarmoqlari aksionerlik jamiyati Namangan viloyati filiali avvalo o'zidan boshlagani ham bejiz emas. Boisi o'rnatilgan yangi fotoelektr stansiyasi elektr energiyasi iste'molini qisqartirishi bilan aholi iste'molchilarga yetkazib beriladigan elektr energiyasi ta'minotidagi uzilishlarning oldini oladi. Elektr ta'minot korxonamizga 20 kilovatt quyosh panellari o'rnatilgan bo'lsa, tuman shaharlarimizga 5 kilovattdan quyosh fotoelektr stansiyalari o'rnatildi. Bundan tashqari Namangan davlat universiteti, Namangan muhandislik qurilish instituti, Namangan muhandislik texnologiya instituti, eng asosiysi aholi xonadonlariga ham o'rnatish davom etmoqda. Aholi tomonidan ham qiziqish ortib borayotgani sababli ularga imtiyozlar yaratib berish tushuntirildi. Quyosh panellaridan foydalangan fuqarolarimizga subsidiyalar ajratish hamda 12 oyga bo'lib to'lash imkoniyati hozir yo'lga qo'yilgan. Muqobil elektr energiyasidan foydalanish bir vaqtning o'zida elektr energiyasini tejashi bilan ikkinchi tomondan o'sha aholiga yetib borayotgan elektr energiyasi iste'molini yanada sifatli va uzluksizligini ta'minlaydi. Barcha hududlarda quyosh fotoelektr stansiyalari orqali yoritiladigan ko'cha chiroqlari Namangan viloyatida ham ikkita katta markaziy ko'chalarimiz Marg'ilon ko'chasi va Davlatobod tumanidagi markaziy ko'chalar mana shu quyosh fotoelektr stansiyalari orqali yoritiladi. Bu ham bo'lsa to'liq elektr energiyasini tejashga olib keldi. Sababi o'sha tarmoqdagi barcha yuklamalar quyosh fotoelektr stansiyalariga o'tdi. Elektr energiyasiga bo'lgan talabning ortishi sabab energiya tarmoqlarining quvvati pasaymoqda. Bu esa iste'molchilar o'rtasida turli muammolarni yuzaga chiqarmoqda. Avariyalarning oldini olish uchun tarmoqqa bo'lgan yuklamani kamaytirish esa juda muhim. Fuqarolarni iste'molning eng tig'iz vaqtlari, ertalab va kechqurun iste'molni imkon qadar kamaytirishlari bu vaziyatda zarur sanaladi. Tejamkorlik qobiliyati umumiy maqsad. Tarmoq barqarorligiga erishish uchun jamiyat manfaatlarini o'z manfaatlarimizdan ustun qo'yishga tayyorligimizni ko'rsatadi.